Hurmatli obunachilar, kanalimiz obunachilari Qo'qondagi do'konimizga центробеж larimizdan kirib kelgan 15 kilovatli va 7,5 kilovatlilar, xudo xohlasa, olib kelib qo'yganmiz. Videoni oxirigacha ko'rsaling, qisqacha ma'lumot berib, narxlarni aytib o'tib ketamiz. Videoni boshlamasimizdan oldin videoga bittadan layk bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar. Kimga shunaqa центробеж larimizdan kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga telefon qilib, bemalol zakaz qilishlari mumkin. Kanalimiz unda tanishtirishni boshladik. Bu центробеж larimiz, akalar, klass firmalariga qarashli, Xitoy davlatida ishlab chiqarilgan обмотка lar 100% mis holatda. Крыльчатка larni ham ko'rishingiz mumkin. Hamma joyi чугун li variant bo'ladi. Bunimizda kirishi 65 lik turbada kirib, 50 lik turbada bemalol chiqarib beradi. 3 fazali bo'ladi. Motorlarga keladigan bo'lsak, akalar, motorlari 7,5 kilovat bo'ladi, 3 fazali, soatiga 90 tonna suv chiqaradi. Подъём i 40 metr bo'ladi, 7 metrdan so'rib oladi. 380 ko'rishingiz mumkin. Оборот lari 2900 bo'ladi. 3 fazali, klass firmasiga qarashli обмотка lar 100% mis bo'ladi. Anchagina katta обмотка dan o'ralgan крыльчатка larni aytib o'tib ketamiz. Чугун li variant bo'ladi. Narxiga keladigan bo'lsak, akalar, bunimizni narxi 520 dollardan do'konimizga kelib xarid qilishlaring mumkin. Videoga bittadan layk bosib, kanalga obuna bo'ldim degan klientlarimizga ham, xudo xohlasa, 10 dollardan chegirmalarni qilib beramiz. Undan keyingi tanishtiradigan центробеж imiz, akalar, 15 kilovatli bo'ladi, 3 fazali. Bunimizni ham mashitlari, крыльчатка qismlari чугун li variant bo'ladi. Anchagina baquvvat holatda ishlangan. Bunimizda 100 lik turbada kirib, 80 lik turbada chiqib ketadi. Bosimlari o'ta katta bosimda bo'ladi. Motorlarga keladigan bo'lsak, motorlari mana 15 kilovatli bo'ladi, klassik firmasiga qarashli. Bunimizda soatiga 210 tonna suv chiqaradi, 34 metr подъём, 7 metr chuqurlikdan bemalol so'rib olaveradi. Оборот lari mana 2900, 3 fazali bo'ladi. Ko'rishlar mumkin, motor qismi o'ta katta holatda yetib kelgan. Чугун li variant, обмотка si, aytib o'tganimdek, mis, qolgan joylarda alyuminli narsalarni ham mis deb sotishyapti ekan. Yo'q, adashib qolmaysizlar. Klass firma olsalaring, xudo xohlasa, 100% hamma narsasi mis bo'ladi. Bunimizni narxiga keladigan bo'lsak, центробеж imiz 15 kilovatligini narxi 720 dollardan do'konimizga kelib xarid qilishlari mumkin. 12 ta viloyatga доставка miz bor. Kelishilgan holda yetkazdirib beramiz. Kimga shunaqa центробеж larimizdan kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga telefon qilib, bemalol zakaz qilishlari mumkin. Xudo xohlasa, оптом narxlarda qilib beramiz.